Daryo toshqin, suvlar, to'lqin deb turib, bekordan bekorga kompyuterga vaqtingiz sarflamasdan, do'stlar, sizlarga 50 dollardan boshlab 100 dollargacha biznes boshlamasingizdan oldin, do'stlar, bonus qilib berishar ekan. Buning uchun soqqani bosdan oldin desam, xohlasang 50 ta, xohlasang 100 dollardan chegirma qilib berishadi, do'stlar. Buning uchun, do'stlar, biz hozirgi kunda Qo'qon Diamond Techno Groupda turibmiz. Xohlasang, do'stlar, Цвет Pay, Limit Pay degan narsani unutasizlar. Borig'i 300 dollardan boshlab, agar xohlasa 250 dollarga, xohlasa 200 dollarga sotib olishingiz ham mumkin bo'ladi. Buning uchun mana shu vaucherga ega bo'lish kerak bo'ladi, do'stlar. Xohlasang, do'stlar, kattaroq ishlab chiqarish uchun, xohlasang minilari, xohlasang, do'stlar, bittada uchtasini ishlab chiqadigan apparatlarimiz bor, do'stlar. Yoki bo'lmasa menga отдельность deydigan bo'lsa, отдельный lari ham bor, do'stlar. Xohlasang gibridi bor, do'stlar, bu yerda xohlaganlarcha olsalar ham bo'laveradi, do'stlar. Biz hozirgi kunda, do'stlar, eng zo'ri ishlab chiqadigan birinchi qo'l joyda turibmiz, do'stlar. Pastki nomerlar kutamiz, do'stlar. Xohlasang minisi, xohlasang kattaroq zavodlar ham ishlab chiqarib berishga yordam berishadi, do'stlar. Buning uchun pastki nomerlar bor, aloqaga chiqaversa, eng arzon 300 dollardan boshlab turib, ag'i yuqorilab ketaveradi.